Assalomu alaykum, aka uka, opa singillar. Ko'rib turgan mashinalar Moskvadan Piterga, Piterdan Moskvaga qatnaydi. Kimda kim Moskvadan Piterga, Piterdan Moskvaga borib kelmoqchi bo'lsa, ekrandagi ishonchli nomerlarga telefon qilinglar, водитель bolalarni прямой nomerlari. Tanlovlarda adashmanglar, без посредник, без диспетчер, aka uka, opa singillar. Aeroportlardan kutib olib, aeroportlarga olib kelamiz. Moskvadan ko'p odam keladi aeroportga, Domodedovo, Vnukovoga, Jukovskiyga, Sheremetevoga. Odamlarni kutib olib, Piterga manzilga olib kelamiz. Bizda hammasi kelishilgan narxlarda, aka uka, opa singillar. Mashinani ichki holatlarini ko'rsataman hozir sizlarga bir qator. Bunisidan boshlaymiz mana. Mashinani ichki holatlari mana. Водитель lar o'zlari, mana брат lar ham ketyapti mana. Qayerga ketyapsizlar? Moskvagami, akalar? Mashina yoqdimi? Bitta odam kami, xudo xohlasa. Akalar mana Piterdan Moskvaga chiqib ketishyapti. Ko'rib turgan nomerga bemalol telefon qilaverasizlar. Ichki holati mashinalarni. Ko'rib qo'yaverasizlar mana, akalar. Ekonomlari ham bor, komfortlari ham bor deydi. Mana. Hammasi o'zimizni mashinalar, aka uka, opa singillar, tanlovlarda adashmanglar, так что. Moskva, Sankt Peterburg, Sankt Peterburg, Moskva. Reyslar har kuni bor. Ekrandagi ishonchli nomerlarga telefon qilinglar, tanlovlarda adashmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.